tiz cho'k OK. kimga tiz cho'kishim kerakligini yaxshi bilaman qanaqa xabar keltirding gapirchi sulton sulaymon hazratlari buyuradilar mojar qiroli layosh ikkinchi usmoniylar saltanatiga berishi kerak bo'lgan o'lponni tez fursatlarda yetkizsin avval imzolagan ikki tomonlama kelishuvlarning barchasini bajarsin aks holda nima qilarkan sulaymon sulton sulaymon o'zimizga tegishli pulni olamiz dedilar oladilar albatta uning sultonligi bu saroyda o'tmaydi sulton sulaymonxon faqat usmoniylarni emas butun dunyoning sultonidir